Assalomu alaykum. Yurtimiz va xorijda ro'y berayotgan eng so'nggi yangiliklar bilan studiyada Kamronbek Kamalov. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi Orol dengizi mintaqasi bo'yicha maxsus rezolyutsiya qabul qildi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi 75-chi sessiyasining 18 may kuni bo'lib o'tgan yalpi majlisida Orol dengizi mintaqasini ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar zonasi deb e'lon qilish to'g'risida O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan taklif qilingan maxsus rezolyutsiya bir ovozdan qabul qilindi. Bu haqda Tashqi ishlar vazirligi matbuot xizmati xabar berdi. Qarorni 60 ga yaqin davlat ma'qulladi. Unda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi Orol dengizi mintaqasidagi ekologik, ijtimoiy va iqtisodiy, demografik vaziyatni yaxshilashga qaratilgan mintaqaviy tadbirlar va tashabbuslarni qo'llab-quvvatlashi ta'kidlangan. Qarorda shuningdek Orol inqirozi oqibatlarini bartaraf etish va mintaqadagi ekologik vaziyatni barqarorlashtirish bo'yicha qo'shma chora-tadbirlarni amalga oshirishda mintaqaviy hamkorlikni kuchaytirish muhimligi ta'kidlangan. Surunkali kasalliklarni birlamchi bo'g'inda davolashning yangi tizimi joriy etiladi. Yangi tizimga ko'ra, oilaviy shifokor punkti va poliklinikalar orqali erta o'limning asosiy sababi bo'lgan yurak va qon tomir kasalliklarini davolash uchun aholi dori vositalari bilan bepul ta'minlanadi. Bugungi kunda 250 dan ziyod kasalliklarning 87 tasini birlamchi bo'g'inda davolash, buning uchun 20 turdagi laboratoriya va diagnostika tekshiruvlarini o'tkazish uchun hamma imkoniyatlar mavjud. Prezidentning ma'lum qilishicha 1-iyuldan surunkali kasalliklarni birlamchi bo'g'inda davolash bo'yicha yangi tizim joriy etiladi. Ma'lum qilinishicha yangi tizimning 1-bosqichida Sirdaryo viloyatida oilaviy shifokor punkti va poliklinikalar orqali erta o'limning asosiy sababi bo'lgan yurak va qon tomir kasalliklarini davolash uchun aholi dori vositalari bilan bepul ta'minlanadi. Yil yakuniga qadar Sirdaryoda ushbu kasalliklarni 10% ga kamaytirishga erishganda ham birgina shoshilinch yordam uchun sarflanayotgan 500 million so'm budjet mablag'lari tejaladi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi qabul qilgan qonunga ko'ra elektromobillar sotib olish va uni O'zbekistonga vaqtincha olib kirish uchun yig'im bekor qilinadi. Qonun loyihasi bilan elektr dvigatel orqali harakatlanadigan avtomobil transport vositalarini sotib olish va O'zbekiston Respublikasi hududiga vaqtinchalik olib kirish uchun yig'im to'lashdan ozod etilishi nazarda tutilyapti. Davlat statistika qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra 2020 yilda O'zbekistonga qiymati 2.9 million dollar bo'lgan 131 ta elektr transport vositasi import qilingan. Birgina joriy yilning 2 oyi davomida esa 85 ta elektromobil mamlakatga olib kelingan. Amaldagi tartibga ko'ra, avval foydalanilmagan yangi elektromobil sotib olganlik yoki uni O'zbekiston hududiga vaqtincha olib turganlik uchun xarid qiymatining 3% miqdorida yig'im undiriladi. Foydalanishda bo'lgan elektromobillar uchun stavkalar farqlanadi. Sog'liqni saqlash vazirligi so'nggi bir kunda O'zbekistonning 12 ta hududida 200 dan ortiq koronavirus infeksiyasiga chalinish holati qayd etilib, 2 nafar bemor vafot etgani haqida xabar berdi. Kun davomida tuzalib javob berilganlar soni yangi holatlar sonidan ko'p bo'ldi. 2021 yil 18 may holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 212 taga ortib 97280 nafarni tashkil etmoqda deyiladi xabarda. 18 may kuni 258 nafar bemor tuzalib, kasallikdan sog'ayganlar jami 92840 nafarga yetdi va sog'ayish ko'rsatkichi 95%ni tashkil etmoqda. Shuningdek, 2 nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etib, kasallikdan vafot etganlar soni 674 nafarni tashkil qildi. Ayni paytda tibbiyot muassasalarida 3766 nafar bemor davolanmoqda. Yana 500 ming doza Xitoy-O'zbek vaksinasi O'zbekistonga keltirildi. 19 may kuni O'zbek-Xitoy olimlari hammualifligidagi O'zbek-Xitoy vaksinasining yana 500 ming dozasi O'zbekistonga olib kelindi deya xabar bermoqda Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmati. 18 may kuni vaksinadan 1 million doza keltirilgan edi.
Emlash jarayonlarida foydalanilayotgan O'zbek-Xitoy vaksinasi miqdori 3 million dozaga yetgan. Sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, 1-apreldan 18-maygacha bo'lgan muddatda mamlakatda jami 1 million 412 312 doza vaksinadan foydalanildi. Endi esa xorij xabarlariga o'tamiz. Hindistonning g'arbida sodir bo'lgan siklon natijasida eng kamida 21 kishi qurbon bo'ldi. Bu haqda Interfax xabar berdi. Yana 96 kishining bedarak yo'qolgani aytilmoqda. Kuchli shamol daraxtlarni qo'porib tashladi. Oqibatda elektr energiyasi simlariga zarar yetib, 100 minglab aholi elektr energiyasidan uzilib qoldi. Gujarat shtatidagi aeroportlar, shu jumladan Sardor Vallabhbhai Patel nomidagi xalqaro aeroport yopildi. Bundan tashqari, hodisa Mumbai qirg'oqlaridagi bortida jami 400 kishi bo'lgan ikkita kemaga ham salbiy ta'sir ko'rsatdi. Qutqaruvchilar evakuatsiya ishlarini olib bormoqda, lekin noqulay ob-havo sharoiti tufayli hozircha faqat 177 kishi qutqarildi. Argentinada narxlarni ushlab turish uchun mol go'shti eksportini bir oyga taqiqladi. Argentina hukumati ichki bozordan narxlarning muntazam o'sishini jilovlash maqsadida mamlakatning asosiy tovarlaridan biri bo'lgan mol go'shti eksportini cheklaydi deb yozmoqda Interfax. Argentina sanoatni rivojlantirish vazirligi bayonotiga ko'ra, davlat rahbari Alberto Fernandez go'sht eksport qiluvchilar uyushmasiga 30 kun davomida chet elga mahsulot sotish taqiqlanishini ma'lum qildi. Ushbu davr mobaynida hukumat mazkur sektor uchun favqulodda choralar majmuini ishlab chiqishni maqsad qilgan. Prezident so'nggi bir necha oyda ichki bozordagi mol go'shti narxlarining barqaror ko'tarilishidan xavotirda ekanini bildirdi, deyiladi bayonotda. Ta'kidlanishicha, Argentinadagi inflyatsiya yiliga 50%ga yaqinlashmoqda. Fernandesning so'zlariga ko'ra, agar kiritilgan choralar ijobiy natijalar bersa, joriy qilingan ushbu 30 kunlik taqiq qisqartirilishi mumkin. Olimlar koronavirusga qarshi emlangandan keyin issiqlik tushiruvchi preparatlarni qabul qilish antitanachalarning paydo bo'lishiga salbiy ta'sir ko'rsatishini aniqladi. Bu haqda AQShning Duke universiteti tibbiyot maktabi mutaxassislari tomonidan o'tkazilgan tadqiqotga asoslanib, RIA Novosti xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha, vaksina bilan emlangandan so'ng harorat tez-tez ko'tariladi va odamlar issiqlik tushiruvchi dorilar, parasetamol, analgin ichadi. Biroq ushbu turdagi dorilar hujayralarga ma'lum signallarni uzatuvchi yo'llarni berkitadi. Ta'kidlanishicha, barcha tadqiqotlarda dorilar profilaktika maqsadida qabul qilingan va immunitetning pasayishi faqat birlamchi emlashdan so'ng kuzatilgan. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti rahbari Tedros Gebreyesus shahar va qishloqlarda tezlikni soatiga 30 kilometrgacha cheklashni taklif qildi. Ma'lum qilinishicha, agar taklif ma'qullanadigan bo'lsa, katta mamlakatlarda, xususan AQShda tezlik soatiga 32 km bilan cheklanadi. Yo'l transport hodisalari bolalar va o'smirlar o'limining asosiy sababi hisoblanadi, deya ta'kidlagan Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti rahbari. Tashkilot bergan ma'lumotlarga ko'ra, dunyoda har 24 soniyada bir kishi yo'l transport hodisasi oqibatida halok bo'ladi. Soatiga 1 kilometr tezlikni oshirish esa o'limga olib keladigan halokat xavfini 4-5%ga oshiradi. Qayd etilishicha, koronavirus pandemiyasi sababli juda ko'p odam uyda qolgan. Shu bois 2020-yilning boshidan buyon yo'l transport hodisalari soni kamaygan, biroq qurbonlar soni hamon pasaymagan. Olimlar koronavirusga qarshi kurashishning yangi usulini topdi. Amerikalik va avstraliyalik olimlar koronavirus terapiyasining yangi turini topdi. Ma'lum bo'lishicha, koronavirus bilan kasallangan sichqonlarda o'tkazilgan sinovda preparat 99.9% samaradorligini ko'rsatgan. Shuningdek, vaksinalardan foydalanishni talab qilmagan va allaqachon kasal bo'lgan organizmni davolagan. Ta'kidlanishicha, preparat sintetik yog'li membranalar bilan qoplangan lipid nanozarralarga asoslangan. Biz nanozarralarni inson tanasiga yuboramiz. Ular organizmdagi virusni topadi va uni yo'q qiladi, deya ma'lumot bergan Griffith universiteti professori Nigel Macmillan.
Preparatni yaratuvchilar ushbu dori COVID-19 dan o'limni nolga, shu jumladan chekka hududlarda va rivojlanmagan mamlakatlarda davolashga imkon berishni ma'lum qilgan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.